Birinci savolimizning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak, avval biz ikkita qavsni hisoblab turib, keyin ularni ko'paytirib, keyin 12 bo'lingan 4 ifodaga qo'shishimiz kerak. Demak, biz avval ikkinchi qavsga qaraydigan bo'lsak, 3 dan 16 ga ko'paytirsak 18, 18 dan 15 ni bersak 3 va 3 dan 3 ni bersak 0 chiqadi. Ya'ni ikkinchi qavs bizda ifodaning qiymati 0 ga teng ekan. Birinchi qavs qanaqa chiqishdan qat'iy nazar 0 ni ixtiyoriy sonni ko'paytmasi bizda 0 chiqadi. Demak, mana bu ifodani hisoblaydigan bo'lsak 0 chiqadi. 12 ni 4 ga bo'ladigan bo'lsak 3 chiqadi. Demak, 0 ga 3 ni qo'shadigan bo'lsak natija yana bizda 0 ga teng bo'ladi. Demak, to'g'ri javob C javob ekan. İkinci savolimizning yechimi. Demak, Jasur 150 ming so'm pulini naqdlashtirmoqchi va bunda bankomat undan 1% qo'shimcha haq olmoqda. Demak, 150 mingdan 1% ni topib olamiz, ya'ni u chiqarmoqchi bo'lgan pulning 1% ni oladi. Demak, 150 ming chiqarmoqchi, o'shaning 1% bizda 150 ni 1 ga ko'paytirib 100 ga bo'lsak 1500 so'm chiqadi. Demak, 150 ming pul chiqarish uchun va 1500 so'm qo'shimcha haq uchun olinsa, demak, jami bo'lib 150 ming qo'shilgan 1500, 150 1500 so'm plastikdan pul yechiladi. Demak, boshida uni kartasida 200 ming so'm pul bor edi. 150 1500 so'm pul yechiladigan bo'lsa, qolgan pulni topish uchun 200 mingdan 150 1500 so'm ayiramiz. 48 1500 so'm kartasida pul qolishi kelib chiqadi. Demak, to'g'ri javob bizda A javob ekan. 3-chi savolimizning yechimi, demak, chap tomonda 1 desimetrlar soni 100 ta deb berilgan, shu 2 santimetrga teng. Demak, 1 desimetrdan 100 tasini qo'shadigan bo'lsak, 1 desimetr ko'paygani 100 ifoda, ya'ni 100 desimetrga teng ifoda hosil bo'ladi. Demak, 100 desimetr santimetrga o'tishi 10 ga ko'paytiramiz, 100 desimetr bunda 1000 santimetrga teng chiqadi. Demak, chap tomonimiz bizda 1000 santimetr ekan, undan o'ng tomoni ham 1000 santimetrga teng, ya'ni x bizda 1000 ga teng chiqishi kerak bo'ladi. Demak, to'g'ri javob bizda C bo'ladi. Navbatdagi 4-chi savolimiz, demak, A mulohazada birinchi binoning uzunligi ikkinchisidan 2 metrga uzun deb aytilgan. Demak, bino 1 teng bo'ladi bino 2 qo'shilgan 2 ga. Ya'ni uzunlik deb boradigan bo'lsak, mana shunaqa ifoda hosil bo'ladi. B mulohaza aytilganki, ikkinchi binoning uzunligi birinchisiniki 2 metrga uzun. Demak, B 2 teng B 1 qo'shilgan 2 bo'ladi. C mulohazada aytildiki, demak, ikkinchi binoning uzunligi birinchisinikidan 2 ga, 2 metrga qisqa. Demak, bizda A va C mulohazalar teng kuchli. Ya'ni agar birinchi bino ikkinchisidan 2 metr uzun bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi bino birinchisidan 2 metrga qisqa bo'ladi. Demak, faqat bitta rost mulohaza bor deyilgan. Agar biz A ni yoki C ni to'g'ri deb oladigan bo'lsak, agar A ni to'g'ri deb oladigan bo'lsak, C to'g'ri bo'ladi, C ni to'g'ri deb oladigan bo'lsak, A to'g'ri bo'ladi. Ya'ni bizda ikkita to'g'ri mulohaza hosil bo'lmadi. Bizda esa shularda faqat bittasi rost deyilgan. Demak, bizda A ham C ham noto'g'ri, demak D mulohaza to'g'ri bo'ladi. Ya'ni ikkinchi binoning uzunligi birinchisinikidan 2 metrga uzun. Demak, qaysi bino qanchaga uzun deyilgan? Demak, ikkinchi bino birinchisidan 2 metrga uzunligi uchun C javob bizda to'g'ri javob bo'ladi. 5-chi savolimizning yechimi, demak, katerning oqim bo'ylab tezligini topib olamiz avval. 60 km'ni 2 soatda o'tgan bo'lsa, uning tezligini topish uchun 60 ni 2 ga bo'lamiz 30. Ya'ni kater oqim bo'ylab soatiga 30 km taqsim soat tezlikda yurgan bo'ladi. Demak, oqim bo'ylab tezlikda katerning o'zining tezligi va oqimning tezligi qo'shilganda 30 km taqsim soat tezlik chiqqan. Oqimning o'zining tezligi 5 km taqsim soat tezlik deb berilgan. Demak, katerning o'zining tezligini topish uchun ularning umumiy natijaviy tezligi 30 dan 5 ni ayiradigan bo'lsak, katerning o'zining tezligi 25 kilometr taqsim soat chiqadi. Endi kater oqimga qarshi harakatlanmoqchi. Demak, katerning o'zining tezligi 25, oqim tezligi 5 bo'ladigan bo'lsa, oqimga qarshi harakatdagi tezligi 25 dan 5 ayriladi. Ya'ni katerning tezligidan oqim tezligini ayirsak, 20 kilometr taqsim soat chiqadi. Demak, kater oqimga qarshi suzadigan bo'lsa, u 1 soatda 20 km masofa bosib o'tadi. 60 km masofani qancha vaqtda bosib o'tadi deyilgan. Demak, 60 ni tezligi 20 ga bo'ladigan bo'lsak, 3 soatda bosib o'tishi kelib chiqadi. Demak, to'g'ri javob bizda A javob ekan. 6-chi savolimizning yechimi, demak, bizda eng kichik murakkab sonimiz bu 4 ga teng. Shu sonning o'ziga uning uchlanganini qo'shamiz. Demak, uchlanganini topish uchun 3 ni 4 ga ko'paytiramiz va o'ziga 4 ga qo'shamiz. Demak, 12 ga 4 ni qo'shsak 16 chiqadi. Demak, to'g'ri javob bizda D javob bo'ladi. 7-chi savolimizning yechimi, demak, 5 burchakning ichida quyidagicha kesmalar o'tkazilgan, jami bo'lib nechta kesma hosil bo'ladi deyilgan. Demak, biz avval 5 burchakli tomonlarni sanab chiqamiz. Unda kesmalar bor: AB, BC, CD, DE va AE kesma. Demak, tomonlarni sanab bo'ldik. Endi ichkaridagi kesmalarni sanaymiz. Demak, ichkaridagi kesmalar: AP kesma, BP kesma, PE kesma va BE kesma bor. Va yana bizda CE kesma ham bor. Demak, jami bo'lib bizda hammasini sanab chiqadigan bo'lsak 10 ta kesma hosil bo'ldi. Demak, to'g'ri javob bizda C javob bo'ladi.
8-ci savolimizning yechimi, demak, raqamlar yig'inchisi 2 ga teng bo'lgan 3 xonali sonlar bular: 101, 110 va 200. O'shalarni yig'imiz so'ralgan, demak, uchalasini qo'shadigan bo'lsak, yig'imimizda 411 ga teng chiqadi. Demak, A javob to'g'ri javob bo'ladi. Navbatdagi 9-ci savolimiz, demak, 120 ning 10 dan 3 qismini topib olamiz avval. Demak, 10 dan 3 qismini topish uchun ko'paytiramiz. 120 bilan 10 ni qisqartiradigan bo'lsak, 120 10 ga bo'lsa 12 qoladi. 12 ni 3 ga ko'paytirsak 36 chiqadi. 120 ning 10 dan 3 qismini 9 ga nisbat bergan, demak, 120 ning 10 dan 3 qismi 36 chiqdi. 36 ni 9 ga nisbat bergan, 36 ni 9 ga bo'lishimiz kerak. Demak, nisbat bizda 4 ga teng chiqadi. Demak, to'g'ri javob bizda D javob bo'ladi. 10-chi savolimizni yechimi, demak, mana shu 5 xonali son bizda 4 ga bo'linadigan bo'lsa, yulduzcha raqam qiymatini topishimiz kerak ekan. Javoblarda keltirilgani orasida. Demak, sonimiz 4 ga bo'linishi uchun uning oxirgi 2 ta raqamidan iborat bo'lgan son 4 ga bo'linishi kerak. Demak, bizda 2 xonali sonlardan oxiri 6 bilan tugaydiganlar 16, 56 va 96 sonlarimiz 4 ga bo'linadi. Demak, yulduzcha o'rnida 1, 5 yoki 9 kelishi mumkin ekan. Demak, javoblar ichida faqat bizda D javobda 5 keltirilgani uchun bizda D javob to'g'ri javob bo'ladi. 11-ci savolimizning yechimi, demak, kino 19:30 da boshlandi va 21:10 da tugadi. Demak, orasida reklama bo'ldi 3 marta. Demak, 19:30 dan 21:10 gacha bizda 1 soat 40 minut vaqt bor, ya'ni 1 soat 60 minut bo'ladigan bo'lsa, jami 100 daqiqa vaqt bor. Demak, reklamalarimizga qancha vaqt ketganligini topib olamiz. 4 minut, 5 minut va 7 minut, jami bo'lib 16 minut ketgan. Demak, qolgan qismida kino qo'yilgan bo'ladi. Shuning uchun jami vaqt 100 minutdan reklama uchun vaqt 16 minutdan yaratadigan bo'lsak, kinoning o'zi 84 daqiqa davom etganligini topib olamiz. Demak, to'g'ri javob B javob bo'ladi. 12-ci savolimizning yechimi, demak, quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak, Firdavs dushanba kuni 10 bet kitob o'qidi, seshanba kuni undan oldingi kundan dushanbadan 6 bet ko'p kitob o'qigan, ya'ni 16 bet kitob o'qigan. U dushanba va seshanba kunlari jami 26 bet kitob o'qigan bo'ladi. Endi chorshanba kuni seshanba kunidagidan 6 bet ko'p kitob o'qigan bo'lsa, 16 ga 6 bo'lsa 22 bet kitob o'qiganini topamiz. Demak, u dushanba, seshanba va chorshanba kunlarini topish uchun 2 kundagiga chorshanba kunini qo'shamiz. Ya'ni 26 ga 22 qo'shsak 48 kun 48 bet kitob o'qigan bo'ladi, lekin halicha kitob tugagani yo'q. Ya'ni kitob bizda 60 bet edi. Endi payshanba kuni chorshanba kunidagidan 6 bet ko'p. Demak, 22 ga 6 ni qo'shsak 28 chiqadi. Demak, jami 4 kun topish uchun 3 kunlik, ya'ni 48 ga 28 ni qo'shamiz. 76 bet o'qigan bo'lish kerak bo'ladi, lekin bu jarayonda u 60 bet kitobni tugatib, keyingi kitobga o'tgan bo'ladi. Demak, bu 60 betlik kitobni payshanba kuni tugatgan bo'ladi. Demak, to'g'ri javob bizda D javob ekan. 13-ci savolimizning yechimi, demak, Alisher navbatda turgan, navbatning o'rtasida turgan odamdan bitta oldinda turibdi va Alisherning oldini navbatda 7 ta odam turibdi. Demak, o'rtada turgan odamdan oldingi odamlar soni jami bo'lib, Alisherdan oldingi odamlar soni 7 ta va Alisher bilan jami 8 ta bo'ladi. Demak, markazda turgan odamdan oldingi odamlar soni 8 ta bo'lsa, undan keyin ham 8 ta bo'ladi. Demak, jami nechta odam navbatda turibdi deyilgan, demak, o'rtadagi odamdan oldingi odamlar 8 ta, keyingi odamlar 8 ta va o'zi bilan jami bo'lib 8 qo'shilgan 8 qo'shilgan 1, 12 ta odam navbatda turgan ekanligini topa olamiz. Demak, to'g'ri javob bizda C ekan. 14-ci savolimizning yechimi, demak, mana shu shaklning perimetri so'ralgan. Demak, bu 6 bo'lsa, bu taraf ham 6 bo'ladi, 2 bo'lsa, mana bu taraf ham 2 bo'ladi. Endi mana bu yer 2, bu yer 2 va mana bu kesma 7 bo'ladigan bo'lsa, mana bu kesmaning jami uzunligi shu uchalasini yig'imiz bo'ladi. 2, 2 va 7 ni qo'shadigan bo'lsa, jamimizda 11 birlik uzunlikdagi kesmaning uzunligi kelib chiqadi. Demak, jami perimetr topish uchun barcha kesmalarni qo'shamiz. Demak, 6, 2, 2, 11, 2, 7, 6 va 2 ni qo'shadigan bo'lsak, bizda perimetr 38 ga teng chiqadi. Demak, to'g'ri javob C javob ekan. 15-ci savolimizning yechimi, demak, javoblarda keltirilgan sonlardan juftliklardan qaysi birlarining farqi qolganlarga nisbatan kichikroq deyilgan? Demak, A javobda 120 va 108 ayiradigan bo'lsak, farq kelib chiqadi 12 ga teng. B javobda 99 va 1001 ayiradigan bo'lsak, 902 kelib chiqadi. Demak, farq 902 ga teng ekan. C javobda 101 va 89 ayiradigan bo'lsak, farq kelib chiqadi. Demak, 12 ga farq qilar ekan. D javobda 999 va 1001 ayiradigan bo'lsak, farq 2 ga tengligini topa olamiz. Demak, eng kichik farq bu D javobdagi 999 va 1001 sonlarda 2 ga farq qilar ekan. Qolgan farqlar esa 2 dan kattaroq. Demak, bizda to'g'ri javob D javob bo'ladi. Hammamizga ma'lumki, prezident maktabiga kirish uchun 2 bosqichli imtihondan o'tiladi. Aynan mana shu imtihonning 1-chi bosqichi matematika bo'limi bo'lib, 30 savoldan iborat. Aynan mana shu imtihonning 1-chi bosqichiga tayyorlanish uchun Orbital sizga ushbu kitobni taklif etadi. Ushbu kitob prezident maktabi 1-chi bosqichi namunaviy imtihon savollari bo'lib, 10 ta variant, 300 ta testdan iborat.
Har bir variantning oxirida QR kod berilgan. Ushbu QR kodni skanerlangan holatda video yechimiga ega bo'lishingiz mumkin bo'ladi. 16-savolimizning yechimi, demak, quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. 465 sonini biz rim raqamlari yordamida yozishimiz kerak edi. Demak, biz avval 400 sonni hosil qilamiz. Buning uchun esa bizda 500 dan 100 ni ayirish orqali hosil qilamiz. Demak, rim raqamlarida 500 de va uning oldida sani yozadigan bo'lsak, 100 ayirib bizda 400 hosil bo'ladi. Endi 60 ni hosil qilish uchun 50 ga 10 ni qo'shishimiz kerak. Demak, 50 rim raqamlarida L va 10 ni qo'shmoqchi bo'lsak, o'ng tomonidan x ni yozamiz. Demak, lx bizda 60 ni hosil qiladi va bizda v ni o'zi 5 ketadi. Demak, 465 sonning rim raqamlaridagi ko'rinishi mana shunaqa ko'rinishda bo'lar ekan. Demak, to'g'ri javob bizda C bo'ladi. 17-savolimizning yechimi, demak, 1,230,345 soni raqamlari ko'paytmasi so'ralgan. Demak, bu sonning raqamlari 1, 2, 3, 0, 3, 4 va 5. Demak, raqamlar ko'paytmasi topishimiz kerak. Raqamlar orasida 0 bo'lganligi uchun qolgan barcha raqamlarga ko'paytiradigan bo'lsak, bizda ko'paytma 0 ga teng chiqadi. Demak, to'g'ri javob C javob bo'lar ekan. 18-savolimizning yechimi, demak, agar buyumga biz 5 marta kattalashtirib ko'rsatadigan linzada qaralsak, buyumning uzunligi 30 cm ko'rinadi. Demak, uning haqiqiy o'lchamini topa olamiz. 30 cm'ni 5 ga bo'ladigan bo'lsak, 6 cm chiqadi. Shu buyumga endi 24 marta kattalashtirib ko'rsatadigan linzada qaralsa, uzunligi qancha bo'lib ko'rinadi deyilgan. Demak, haqiqiy uzunligi 6 cm. 24 marta kattalashtirganligi uchun 24 ga ko'paytiramiz. Demak, 24 x 6 144 cm uzunlikda ko'rinar ekan. Demak, to'g'ri javob bizda bunday javob bo'ladi. 19-savolimiz, demak, 8 ta 10lik, 5 ta 100lik va 3 ta 1000lik nechiga teng deyilgan? Demak, 8 ta 10lik bu 8 kara 10 qo'shamiz, 5 ta 100lik bu 5 kara 100 qo'shamiz, 3 ta 1000lik bu 3 kara 1000. Demak, 3580ga teng chiqadi yig'indimiz. To'g'ri javob bizda bunday javob bo'ladi. 20-savolimizning yechimi, demak, 1000 ayrilgan A mana shu ifoda eng katta qiymatga erishadigan qiymat topishimiz kerak va bunda javoblardagi sonlardan foydalangan holda. Ya'ni javoblarda keltirilgan qaysi sonni qo'yganimizda 1000 minus a sonimiz qolganlariga nisbatan eng katta bo'ladi ekan. Demak, biz 1000 dan kichikroq sonni ayiradigan bo'lsak, u kattaroq chiqadi. Demak, javoblarda keltirilgan sonlardan biz eng kichigini topishimiz kerak. Demak, 435, 633, 532 va 439 sonlardan eng kichigi bu A javobda keltirilgan 435 son. 1000 dan 475 ni ayiradigan bo'lsak, qolgan ayirmalardan ko'ra kattaroq chiqadi. Demak, bizda A javob to'g'ri javob bo'ladi. 21-savolimizning yechimi, demak, son o'qida A sonining koordinatasi 7 ga teng, B soni 10 dan 3 birlik o'ngda turibdi. Demak, B ning koordinatasi 7 ga 3 ni qo'shadigan bo'lsak, 10 ga teng bo'ladi. C nuqta D nuqtadan 8 birlik chapda turibdi. Demak, 10 dan 8 ni ayiradigan bo'lsak, C ning koordinatasi 2 ga tenglik ekanligi kelib chiqadi. A C kesimi A B kesimidan qanchaga uzun deyilgan? Demak, C ning koordinatasi 2, A ning koordinatasi 7 bo'lganligi uchun A C kesimining koordinatasini topish uchun uzunligini topish uchun 7 ni 2 ni ayiramiz. Demak, 5 birlik chiqadi. Endi A B kesimining uzunligini topish uchun B ning koordinatasi 10, A ning koordinatasi 7. Demak, A B kesimining uzunligi 10 dan 7 ni ayiradigan bo'lsak, 3 birlik chiqadi. A C kesimi A B'dan qancha uzun deyilgan? Demak, A C dan A B'ni ayirsak, qancha uzunlik kelib chiqadi? 5 dan 3 ga ayirsak, 2 birlik uzun ekanligini topa olamiz. Demak, to'g'ri javob bizda bunday javob ekan. 22-savolimizning yechimi, demak, uchburchaklar sonini sanash uchun nuqtalarni belgilab olamiz. A, B, C, D, F, Q va R nuqtalari. Demak, uchburchaklar sana boshlaymiz, eng kichigidan boshlab. Demak, A, P, R bizda kichik uchburchaklardan biri. D, R, Q ham bizda kichik uchburchaklardan biri. Endi kattaroq uchburchaklarga o'tamiz. A, B, D uchburchak, A, D, C uchburchak va katta A, B, C uchburchak bor va yana bizda B, P, Q uchburchak ham bor. Demak, jami bo'lib bizda uchburchaklar soni 6 ta ekan. Demak, to'g'ri javob bizda C bo'ladi. Navbatdagi 23-savolimiz, demak, sonni o'zini x deb oladigan bo'lsak, 12 ga orttiradigan bo'lsak, o'zining 4langaniga teng bo'ladi. Ya'ni 4 baravariga teng bo'ladi. Demak, x ga 12 ni qo'shadigan bo'lsak, uning 4 ko'paytirilganiga teng, ya'ni 4 ko'paygan x ga teng. Demak, x ni tenglamaning o'ng qismiga olib o'tadigan bo'lsak, 3x hosil bo'ladi. Demak, 3x bizdan 12 ga teng. 3x 12 ga teng tenglamani ishlatadigan bo'lsak, x teng 12 ni 3 ga bo'lsak, 4 chiqadi. Demak, sonni o'zi 4 ga teng. 12 ni qo'shadigan bo'lsak, 16 bo'ladi va haqiqatan ham 4 ga ko'paytirildi. 4 x 4 16 ga teng bo'ladi. Demak, to'g'ri javob bizda bunday javob ekan. 24-savolimizning yechimi, demak, bizda ikkita tenglama berilgan. Bunda A qo'shilgan B qo'shilgan C 30 ga teng va B qo'shilgan C 24 bo'ladigan bo'lsa, B qo'shilgan C ayrilgan A ni topishimiz kerak. Demak,
B qo'shilganda bizda 24 ketadi. Demak, A ga 24 ni qo'shadigan bo'lsak 30 chiqishi kerak. Buni A ni topib olamiz, 30 dan 24 ni bersak 6 7 chiqadi. Endi B qo'shilgan C A ni A foda so'ralayam. Demak, B qo'shilgan C fodaning qiymati bizda 24 ketadi. A ning qiymati 6 ketadi bo'lgani uchun 24 dan 6 ni beramiz. Natijamizda 18 ketadi chiqadi. Demak, to'g'ri javob B javob ekan. 25-chi savolimizni yechimi. Demak, 20 dan kichik bo'lgan natural sonlar orasida kattaligi bo'yicha 4-chi o'rinda turuvchi sonni topishimiz kerak. Demak, 20 dan kichik sonlar bilan 19, 18, 17 va hokazo davom etadi. Demak, kamayish tartibida joylashtiradigan bo'lsak, 19, 18, 17, 16, 15, 14 va hokazo. Demak, kattaligi bo'yicha 1-chi o'rinda 19, keyingi o'rin 18, 3-chi o'rin 17, 4-chi o'rinda esa 16 turadi. Demak, to'g'ri javob bizda A javob ekan. 26-chi savolimizni yechimi. Demak, Alibekning 140 dollar puli bor edi. U 3 dollarlik daftardan nechtadir olgandan keyin 122 dollar puli qoldi. Demak, Alibek daftarlar uchun qancha pul sarflaganini topib olamiz. Buning uchun esa uning avvalgi 140 dollar puldan qolgan pulni 122 dollarni ayiramiz. Demak, ayiradigan bo'lsak 18 dollar chiqadi. Ya'ni u daftarlarga 18 dollar sarflagan. Har bitta daftar 3 dollardan bo'ladigan bo'lsa, nechta daftar olganligini topish uchun 18 dollarni 3 dollarga bo'ladigan bo'lsak 6 chiqadi. Ya'ni u 6 daftar sotib olgan bo'ladi. Demak, to'g'ri javob D javob ekan. 27-chi savolimizni yechimi. Demak, aylananing radius 8 cm bo'ladigan bo'lsa, uning diametri radiusdan 2 marta katta, ya'ni 16 cm bo'ladi. Endi uning uzunligini topish formulasi S teng P ko'paganda. Demak, D o'rniga 16 qo'yadigan bo'lsak, P ni 16 ga ko'paytirishimiz kerak. Demak, 16 pi santimetrga teng chiqadi aylananing uzunligi. Demak, to'g'ri javob C javob ekan. Navbatdagi 28-chi savolimiz. Demak, qonuniyat quyidagicha edi. Demak, chapdagi sonni o'ngdagi sonni ayiramiz. 12 dan 3 ni ayirsak 9. Demak, va o'shani kvadratga ko'taramiz. 9 ning kvadrati bizga 81 ga teng. 18 dan 10 ni ayirsak, demak 8, 8 ning kvadrati 64 ga teng. 23 dan 11 ni ayirsak 12, 12 ning kvadrati 144 ga teng. Va oxirgi foydada 32 dan 28 ni ayirsak 4, 4 ning kvadrati bizda 16 ga teng. Demak, to'g'ri javob bizda A javob bo'ladi. 29-chi savolimizning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak, birinchi do'kondagi bitta daftarning narxi taqsim, ikkinchi do'kondagi esa 60 so'm. Demak, 960 so'mga birinchi do'kondan birinchi nechta daftar xarid qilish mumkinligini topamiz. Buning uchun esa 960 so'mni bitta daftar narxi 40 so'm bo'lgani uchun 40 ga bo'lamiz. 24 chiqadi. Endi ikkinchi do'konda bitta daftar narxi 60 so'm edi. Demak, nechta xarid qilish mumkinligini topish uchun jami pulni 960 so'mni 60 ga bo'lamiz, 16 ta chiqadi. Demak, birinchi do'kondan 24 ta, ikkinchi do'kondan 16 ta xarid qilish mumkin ekan. Birinchisidan ikkinchisiga qaraganda qancha ko'p xarid qilish mumkin deyilgan. Demak, 24 dan 16 ni ayiradigan bo'lsak, 8 ta xarid qilish 8 ta ko'proq xarid qilish mumkinligini topgan bo'lamiz. Demak, to'g'ri javob bizda C javob ekan. 30-chi savolimizning yechimi. Demak, 1 metrga 1 santimetrni qo'shib, 1 desimetrni ayirishimiz kerak. Bizda 1 metr bu 100 santimetrga teng. Qo'shamiz 1 santimetrni va 1 desimetrni ham santimetrga to'g'rilaymiz, 10 santimetr bo'ladi. Demak, 100 santimetrga 1 santimetr 101 santimetr va 10 santimetrni ayiradigan bo'lsak, natijamizda 91 santimetr chiqadi. Demak, to'g'ri javob bizda A javob ekan.